Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, yaqinlar, kanalimiz a'zolari. Bugun 6-may 2026-yil navbatdagi laboga mana chiroyli bo'lgan tunkani o'rab bo'ldik. Laboni egalari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Karim bobo qishlog'idan yetib kelibdilar. Bu ikkinchi labo, ikkinchi marta bizga tunga qoplatishlar ekan. Mana bu joylariga bu laboni ichlaridan polni shumkalar yopishtirdik, aylantirib. Konteyner pollar qo'yilgan. Penaflexlar ham qo'yilgan. O'ta baquvvat. Bu narsalar tormozda tegsa hech qanaqa bukilmaydi. Kuzovga ham zarar yetkazmaydi. Yo'llariga hashay-pashay to'lmaydi. Yoniga mana bunaqa 1,5 sm ichkariga qaytgan holatda bo'ladi. Ochganda qo'lni kesmaydi, ilmaydi. Shunaqa qulayliklari bor. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana bu ekrandagi raqamlar ishlaydi. Bemalol telefon qilaverasizlar, bunisi bo'lmasa. Mana ikkinchisi ishlaydi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bordon qishlog'ida bo'ladi. 1 soat 1,5 soat o'rnatib beramiz. Zakotovkalar bor bizda. Zakotovkalarimiz bor. Behijolat telefon qilaverasizlar. Bizda yana alohida yoniga sondiq, orqasiga duga, tomiga bagajlari bor. Mana bunaqa poliga rezinkalari ham, choksiz tunikalari ham bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bizning manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bordon qishlog'i, svetofor yaqinida bo'ladi. Chiroyli qilishlaringizni kirib beramiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Imkon qadar chotga qilib baquvvat o'rnatib beramiz. Kuzatishda davom etaverasizlar, like bosib qo'yasizlar. Do'stlarga, yaqinlarga shu videoni jo'natinglar. Labo olgan aka-ukalarga jo'natishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.